Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, qariyalar qancha cherenka tayyorlab qo'ydim sizlarga. Sizlarga sotuv uchun tayyorlagan cherenkalarimni ko'rsatmoqchiman. Mana bu kalanxoya gulim, qarang, tagidan o'sha hammasida detka uyg'onibdi. Mana bunisida ham uyg'ongan. Bunisida ham uyg'ongan. O, nargilarda ham uyg'ongan. Bu qizil sorti tanasini qarang, qanaqa qalin. Kichkina-kichkina detka emas bular, katta-katta cherenkalar. Ochilib turadigan joyini kesib, gul ochiladigan qalamchalarini kesib, cherenka qilganman. Tez orada gullab beradi. Kanalimga kirib ko'rishlaringiz mumkin. Bularni qanaqa ochilishini, dolga turadi gula. Daro to'kilib ketmaydi. Mana bu esa dekabrist gulimiz. Ko'pchilik yozgan ekan, dekabrist gulimni cherenka qilgan edim, chirib ketdi deb. Nimagadir menda chirmadi. Men ham o'ylagan edim, ay hozir issiq, chirib ketsa ham bittasi chiriydi, ikkitasi chiriydi, uchtasi chiriydi. Hech bo'lmasa bitta ikkita qolar deb bitta stakanga 5 ta, 6 ta ekkanman. Ba'zilarga 7 ta ham ekkanman, qarang, hammasi tutib ketdi lekin. Mana bunaqa burshayib qolganini hisobga olmasak, bu burshayib qolishining sababi uyda bir 10 kuncha bo'lmadim. 8 kunmi, 10 kun bo'lmadim. Suvsiz qolib ketgan. Endi men suv berganimdan keyin hammasi o'ziga kelib, o'zini tiklab boshladi. Daje mana detka ham berishga o'spet qilgan, qarang. Mana yonidan detka berib turibdi. Yaxshi o'siyapti. Hammasi tutgan, hammasi. Mana bu ham detka bergan yonidan. Mana sezib bo'lib turibdi. Mana bu yoqlardan ham detkachalar uyg'onib boshlagan. Xullas, zo'r. 100% o'sib ketadigan cherenkalar. Bular rozovoy ochiladi, 3 qavatlik mahrovoy ochiladi. Buni ham ochilganini videosini qo'yganman. Bemalol kirib ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerda esa kraton gullarim, bularni yaqinda ekdim. Suvda tomirlatib ekkan edim. Bular ham yangi barkchalar, yana ham yangi uyg'ondi bular. Ekkanimdan keyin kichkina-kichkina barkchalar mana uyg'onib boshlagan. Hammasida bor mana kichkina-kichkina. Bir kishi yozgan ekan, bularni adaptatsiyadan chiqarmaysizmi deb. Adaptatsiyaga qo'yish shart emas, chunki bular tiplichkada ekilgani yo'q, suvda tomirlatildi. Faqat barglari qurib qolmasligi uchun, nam havo saqlab berib turish uchun salofan bilan barglarni o'rab qo'yiladi o'zi. Shuning uchun bularni adaptatsiya qilish shart emas. 100% adaptatsiyadan chiqib, ko'karib ketaveradi. Agar chiqmaganda bunaqa barglar chiqarmasdi. Tiplichkada ekkanimizda ustiga salofan yopib yoki bonkan tagiga ekkanimizda uni sekin-sekinlik bilan ochiq havoga o'rgatsak bo'lardi. Bular o'zi ochiq havoda tomirlatildi, shuning uchun bularni sekinlik bilan o'rgatish shart emas. Mana bu imperator gulimiz. Bu ham mana tomirlari yaxshi bo'lib o'sib kelyapti. Mana yangi barg ham chiqarib boshlagan yana. Mana bu gulimizdan ham bor. Bu ham chiroyli osilib o'sadigan sorti. Quyosh tushadigan joyga qo'ysa fioletovay rangga kiradi bu. Hozir soyada turib qolgani uchun yashilroq, yashilimtir rangga kirib qolgan. Orqalari ham fioletovay, to'q fioletovay bo'lishi kerak, lekin ochiqroq fioletovay rang bo'lib qolgan. Mana buni o'zim uchun olgan edim. Ikkita barg edi. Mana bunisi yangi bargi. Afsuski yonidagi bargi sinib tushdi. Shuning uchun 3ta barg bo'lib qoldi. Buni ham sotuvga qo'yib yuboraman. To'g'risini aytsam, umuman joyim yo'q uyda. Shu mana sentyabr boshlanadi, bolalarimni dars qiladigan stolni bo'shatib berishim kerak. Boshqa gullarimni uyga kirgizishim kerak, magazinimda turibdi. Shuning uchun tez-tez bo'shatib joyni ko'paytirishim kerak ichkariga. Bular juda ham ko'p joyimni egallab turibdi. Mana bu esa xarvotiya gulim. Xarvotiya juda ham chiroyli bo'lib ochiladi, nejniy bo'lib, uzun cho'pcha chiqaradi-da, oppoq nejniy gulchalar ochadi. Bu sukulent hisoblanadi. Buni bilasizmi? Ko'rinishi aloyga o'xshagani bilan, lekin aloy emas, qattiq mana kaluchi. Bo'yi tez o'smaydi, lekin yonidan tezda detka berib ketadi. Bundan 9 dona bor.
yonlaridan tez detga berib pishni bo'lib chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Mana shular o'rtoqlar, bu yoqdagilar o'zimni olgan gulchalarim, ular turaversin, ular o'zimga kerak bo'ladi. Mana shu gullarni sotuvga qo'yyapman va bularning narxi hammasi bir xil 15 mingdan. Xohlaganingizni olsangiz bo'ladi. Viloyatlarda bo'lsangiz, viloyatlarga, shahar ichida bo'lsangiz, shahar ichiga dostavka chiqartirib yuboraman pochta orqali, taksi orqali. Ovolasizlar o'zlaring. Mana shu videoni tagida Telegram guruhimni qoldiraman. Bemalol kirib, adreslaringizni yozib qoldirsalaringiz gaplashamiz. Sizlarga jo'natib yubora olaman mana shuni. Hammasini narxini 15 ming so'mdan qilib qo'ydim. Ba'zilarini qurbi yetmasligi mumkin qimmat gullarga. Hammani uyida, ya'ni hamma gul sevuvchini uyida shunaqa gullar bo'lishini xohlab arzongina qilib qo'ydim. Hozircha mana shular o'rtoqlar, kimga kerak bo'lsa yozib qoldiring adresingizni. Men jo'natib beraman. Shu bilan video roligimni yakunlasam ham bo'ladi. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi video roliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.